Yoshlarni har tomonlama vatanparvarlik ruhida tarbiyalash bugungi kundagi rahbarlar oldiga qo'yilgan eng katta mas'uliyatli va sharafli vazifa sifatida e'tirof qilishimiz mumkin bo'ladi. Ayni bugun mana 2 sektorimizda ham tashkil qilingan yoshlar forumida mahalladagi bir necha deylik minglab yoshlarimizning ishtirok etishi, demak prezidentimizning 92 sonli qarorlari, demak mahallada yetakchilar faoliyatini tashkil qilish bo'yicha qabul qilingan, demak qonun hujjatlarini ijrosi ta'minlanmoqda deb aytishimiz mumkin bo'ladi. Sektor rahbarlarimiz yoshlar bilan uchrashuvlari va ularning muammolarini tinglashlari, muammolarga esa amaliy natijalar bilan javob berilishi albatta bu demak prezidentimiz talab qilayotgan masalalarni o'z vaqtida mahallalar kesimida yechim topayotganligini bitta isbot sifatida ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Uychi tumanimizda ham ayni tashkil qilinayotgan tadbirlarimiz, ma'naviy ma'rifiy islohotlarimiz albatta bugun mahallalar kesimiga demak tushib bordi. Mahallalarimizdagi yetakchilarimizni xona jihozlari bilan, arxitexnika mahsulotlari bilan ta'minlashimiz ularni ish unumdorligini oshirishga xizmat qilgan bo'lsa, mahalladagi yoshlarni dardini tinglash va ularni rahbarlar oldiga qo'ya olishi esa mahalladagi yetakchilarimizning eng asosiy vazifalaridan biri sifatida demak e'tirof qilishimiz mumkin bo'ladi. Bugun kundagi tadbirimizni tashkil qilishdan asosiy maqsadimiz ham yoshlarni demak ma'naviy muhitini sog'lomlashtirishga alohida urg'u berildi va 35-chi maktabimiz demak prezidentimiz tashabbuslari bilan tashkil qilingan eng zamonaviy maktablarimiz va mana shu zamonaviy maktablarimizda zamonaviy yoshlarimiz ta'lim olishi kerak. Stol tennisi deymizmi, vatanparvarlik ruhidagi tadbirlarimiz deymizmi yoki osh chempionatlarimizda albatta yoshlarimizni ko'rishimiz mumkin bo'ladi faolliklarini. Mana shu faolliklari bilan demak bugun nafaqat tumanda, viloyatimizda va respublikada eng oldi hududlarga aylanishiga biz ishonamiz va bu ishlarni davom ettirishga astodil bel bog'laganmiz. Uychi tumanidagi Islomobod mahalla fuqarolar yig'ini yoshlar yetakchisi Turojiddin Egamberdiyevman. Bugun mana hududimizda 2 sektor hududidagi Obod mahalla fuqarolar yig'ini hududida joylashgan 35 sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida maktab bilan hamkorlikda yoshlar forumi tashkil qilindi. 2 sektor hududida 12 ta mahalla fuqarolar yig'ini, 8 ta umumiy o'rta ta'lim maktablari bor. Bugungi tadbirga ixtirochi yoshlar, hunarmand yoshlar, sportchi yoshlar faollari taklif qilingan. Ular o'zlarining iste'dodlari va iqtidorlari bilan o'zlariga tengqur bo'lgan yoshlarga o'rnak va namuna bo'layotganliklarini amalda ko'rsata oldi. Bundan tashqari 2 sektorimiz hududidagi 5 ta mahalla fuqarolar yig'ini yoshlar yetakchilari tomonidan osh musobaqasi tashkil qilindi. Tadbir yakunida barcha faol ishtirokchilar munosib taqdirlandi.